Dasturumuz devam etadi. Aytishkerakki, o'tgan hafta Mudofaa vazirligi tizimida sermazmun lahzalar ko'p bo'ldi. Turli xil tanlovlar, sport musobaqalari-yu davra suhbatlari fikrimizga yorqin misoldir. Ushbu jarayonlar xabarlar sahifasidan joy olgan. Markaziy harbiy okrugining Samarqand garnizonidagi harbiy qismlarining birida O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti o'quv muassasasi boshliqlarining harbiy vatanparvarlik bo'yicha o'rinbosarlari bilan uslubiy seminar o'tkazildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida yoshlarga oid davlat siyosati samaradorligini yanada oshirish, yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash konsepsiyasi to'g'risida o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Shuningdek, ertamiz egalarini har bir sohada faoliyatlarini oshirish, jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlar daxldorlik hissini shakllantirish, ularda o'z yurti va xalqi taqdiri uchun yuksak mas'uliyat va javobgarlik kabi muhim xususiyatlarni yanada oshirish bo'yicha takliflar va tavsiyalar o'rganib chiqildi. Seminar yakunida ishtirokchilar harbiy qismlarda yaratilgan sharoitlar va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdi.